Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Men Nozim Zafarovna, Registon o'quv markazi Sayran filiali kimyo ustozi bo'laman. Sizlar bilan kimyo darslarimiz davom ettiramiz. Bugungi mavzuyimiz fizik hodisa va kimyoviy hodisa ekan. Biz bu mavzuni, ya'ni fizik hodisa nima, kimyoviy hodisa nimaligini bilishdan oldin bitta narsaga ahamiyat berishimiz kerak, ya'ni fizik hodisa va ya'ni hodisa boshqa, hodisa boshqa. Bu ikki narsani bir-biridan farqlashimiz kerak. Birinchi hodisa haqida gaplashamiz. Hodisa bu nima degani? Ya'ni bizda fizik hodisa bor va kimyoviy hodisa bor. Fizik hodisaga bizga rang o'zgarishi mumkin, agregat holatlar o'zgarishi mumkin yoki ta'mi va issiqlik ajralishi yoki yutilishi bo'lishi mumkin. Agar kimyoviy hodisa nima deydi deydigan bo'lsa, bu kimyoviy hodisa bitta modda qaysi modda bilan reaksiya kirishadi va u qanday sharoitda reaksiya kirishadi? Ya'ni uni suv o'tish kerakmi yoki temperatura berish kerakmi? Shunday hodisalarni o'zi saqlovchi narsalarga kimyoviy hodisa deyiladi. Ya'ni tushundingizmi? Fizik hodisa va kimyoviy hodisa bir-biridan farqi nimada? Bunga bitta misol keltirib ko'ramiz. Ya'ni qog'oz bilan plastmassani olamiz va ularni yondiramiz. Olov berib yondiramiz. Qog'oz tezroq yonadi, plastmassa esa sekinroq yonadi. Bu kimyoviy hodisaga misol bo'ladi. Ya'ni qog'oz tezroq yondi, plastmassa esa sekinroq yondi. Bu kimyoviy hodisaga misol ekan. Endi hodisa nima degani? Hodisa degani bu tabiatda ro'y beradigan narsalarga biz hodisa deb aytamiz. Ya'ni bo'lishi mumkin bizda yomg'ir yog'ishi mumkin yoki muzni erishi, quyosh chiqishi va hokazo boshqalar bo'lishi mumkin. Bular hodisalar deb ataladi. Endi bizda ikkita hodisani ikkita turga bo'larkanmiz, fizik hodisa va kimyoviy hodisa. Fizik hodisa nima degani? Doskaga qaraymiz. Fizik hodisaga shular kirar ekanki, ya'ni shakli, hajmi va agregat holatlari o'zgarishi bilan boradigan jarayonlar fizik hodisaga kirar ekan. Umumiy qilib aytganda, fizik hodisada tarkibi saqlanib qolar ekan. Ya'ni o'sha moddaning tarkibi saqlanib qoladi, uni faqat hajmi, shakli va agregat holatlari o'zgarishi mumkin. Endi kimyoviy hodisa nima degani? Kimyoviy hodisa mana bu yozganim, ya'ni bitta moddadan boshqa bir modda hosil bo'ladi. Ya'ni yangi modda hosil bo'lishi kerak. Bunga nimalar kirar ekan ko'ramiz. Rang o'zgarishi, hid chiqishi yoki ta'm yoki issiqlik ajralishi yoki yutilishi yoki gaz ajralishi va cho'qma tushishi mumkin ekan. Bular kimyoviy hodisaga misol bo'ladi. Kimyoviy hodisani umumiy qilib aytganda, tarkibi o'zgaradi va yangi modda hosil bo'ladi. Bular kimyoviy hodisaga misol bo'ladi. Endi hozir farqini tushungan bo'lsak, yana chuqurroq tushunishimiz uchun bir-ikkita misollar keltirib ko'ramiz. Masalan, o'tinni olamiz. Va o'tinni yorganimizda uni hajmi, ya'ni shakli o'zgaradi. Bu fizik hodisaga misol bo'ladi. Agar uni kimyoviy hodisaga o'zgartirmoqchi bo'lsak-chi, o'tinni yordik, bu fizik hodisa ekan. Endi o'tinni yondirib ko'ramiz. O'tin yonganda undan tutun chiqadi va rangi o'zgarishi mumkin. Bu esa kimyoviy hodisaga misol bo'ladi. Yana keltirib ko'rishimiz mumkin. Masalan, uyda go'sht maydalaymiz. Go'shtni maydalaganimizda uni hajmi o'zgaryapti, ya'ni shakli, turli shaklga kiryapti, kichkina mayda maydalanib ketyapti. Bu fizik hodisaga misol ekan. Masalan, endi go'shtni qovurganimizda, ya'ni tovaga yog' solib, uni qovurayotganimizda, endi uni u kimyoviy hodisaga misol bo'ladi. Ya'ni nima bo'ladi unda? Rang o'zgarishi mumkin. Ta'm o'zgarishi mumkin va hid paydo bo'lishi mumkin. Boshqacha bir hid paydo bo'lishi mumkin. Bu kimyoviy hodisaga misol. Masalan, yana oq qayta oladigan bo'lsak, u oq qand kristal modda hisoblanadi. Endi uni oq qandni suvda eritadigan bo'lsak, suvda eritsak, undan yangi modda hosil bo'lmaydi. Faqatgina molekulalari erib ketishi mumkin. Bu fizik hodisaga misol. Ya'ni oq qandni olamiz va suvga solamiz. U butun hajm bo'ylab, suv hajm bo'ylab bir xil tarqaladi. Bu fizik hodisaga misol. Ya'ni yangi modda hosil bo'lmadi, faqatgina molekulalar eridi. Endi oq qandni olamizda, uni yondirib ko'ramiz. Oq qandni yondiradigan bo'lsak, uni rangi qorayishi mumkin va tutun chiqishi mumkin. Bu kimyoviy hodisaga misol bo'ladi. Ko'p holatlarda kimyoviy o'zgarishlar issiqlik bilan bog'liq bo'ladi. Demak, biz fizik hodisa va kimyoviy hodisani bir-biridan farqini o'rgandik. Darslarimiz sizga ma'qul bo'lgan bo'lsa, like tugmasini bosing va qandaydir savollaringiz bor bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring.